Hammaga salom. Ushbu videoda siz yangi boshlanuvchilar uchun kripto fyucherslarni qayerda va qanday qilib sotishni, ro'yxatdan o'tish bonusini qanday olishni va birinchi fyuchers savdosini qanday ochishni o'rganasiz. Men hamma narsani tez va sodda tushuntirishga harakat qilaman. Yangi boshlanuvchilar uchun Binance eng yaxshi tanlovdir. U savdo vositalarining eng keng tanlovini taklif etadi. Binance bu yangi boshlanuvchilarga ishonchli boshlash uchun zarur bo'lgan barcha narsalarni taqdim etadigan kuchli va ishonchli platforma, soddalik, xavfsizlik, likvidlik va oddiy kriptovalyuta xaridlaridan tortib murakkabroq moliyaviy operatsiyalargacha asta-sekin o'sish imkoniyati. Bundan tashqari, Binance butun dunyo bo'ylab birinchi raqamli kripto birjasi. Diqqat! Bonus yangi hisob qaydnomasini ro'yxatdan o'tkazganingizda faollashadi. Shuning uchun iltimos, videodagi ko'rsatmalarga amal qiling. Agar siz allaqachon hisob yaratgan bo'lsangiz, ushbu videoda ko'rsatilgandek, naqd pul qaytarib berish bonusingiz faol ekanligiga ishonch hosil qilish uchun uni o'chirib tashlashingiz va yangisini yaratishingiz mumkin. Agar sizda hisob bo'lmasa, unda ro'yxatdan o'tishga o'tamiz. Keling, Binance birjasi veb-saytiga o'tamiz. Ro'yxatdan o'tish shakliga o'ting. Elektron pochtangizni kiriting. Keyin siz inson ekanligingizni tasdiqlashingiz kerak. Keyin siz hozirgina ko'rsatgan elektron pochta manzilingizga yuboriladigan kod yordamida elektron pochtangizni tasdiqlashingiz kerak. Keyin siz parol bilan kelishingiz kerak. Keyin juda muhim qadam, ushbu sahifada siz video ostidagi tavsifda bo'ladigan bonus kodini kiritishingiz kerak. Ushbu kod sizga spot savdo paytida 20 naqd pul qaytarib berish bonusini beradi. Shundan so'ng hisobingizni tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Xavotir olmang, bu tez va intuitiv jarayon. Tasdiqlangandan so'ng savdo hisobingiz faollashtiriladi va qolgan narsa balansingizni to'ldirish va fyucherslar bilan savdo qilishni boshlash. Balansingizni to'ldirish uchun Deposit tugmasini bosing va qulay to'ldirish usulini tanlang. P2P'dan foydalanish yaxshidir. Bu yerda siz summani dollarda ko'rsatishingiz va o'zingiz uchun qulay to'lov usulini tanlashingiz kerak. Quyida keltirilgan variantlardan nafaqat valyuta kursini, balki reytingni ham hisobga oling. Keyin sizga mos keladigan variantni tanlashingiz va Buy USDT tugmasini bosishingiz kerak. USDT yoki Tether eng katta stablecoin bo'lib, AQSh dollariga 1:1 nisbatda bog'langan va uning raqamli ekvivalenti bo'lib xizmat qiladi. Videoda keyinroq ko'rsatilganidek, bizga fyucherslarni sotib olish va sotish uchun USDT kerak bo'ladi. Buy USDT tugmasini bosgandan so'ng, siz intuitiv ko'rsatmalarga muvofiq to'lovni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Men buni hozir qilmayman, chunki mening balansimda allaqachon USDT bor. Nihoyat, Transferred Notify Seller tugmasini bosishni unutmang. Sotuvchi to'lovni olganini tasdiqlagandan so'ng, mablag'lar sizning hisobingizga o'tkaziladi. USDT sizning funding hisobingizga kelib tushgandan so'ng, ularni futures hisobingizga o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun futures savdosi bo'limiga o'ting. Tugmani toping, Transfer. Keyin qayerdan o'tkazishni tanlang. Funding va qayerda? USDT Futures. Bo'ldi, mablag'laringiz endi futures hisobingizda. Endi siz birinchi savdoni amalga oshirishingiz mumkin. Keling, Bitcoin futureslarni sotib olaylik. Men sizga eng oddiy misolni ko'rsataman. Birinchidan, biz leverageni tanlashimiz kerak. Biz ikki xil leverageni tanlaymiz, chunki leveragi qancha past bo'lsa, barcha pulingizni yo'qotish ehtimoli shuncha past bo'ladi. Endi biz pozitsiyani yuqoriga yoki pastga ochishni hal qilishimiz kerak. Keling, uzoq pozitsiyani ochamiz, ya'ni Bitcoin ko'tariladi va biz foyda olamiz deb taxmin qilamiz. Endi biz sotib olish narxini belgilashimiz kerak. Qulaylik uchun mavjud narxlarni bosing. Ikki xil leveragi bilan pozitsiyani to'liq leveragi qilish uchun 100 hajmni tanlang va Buy Long tugmasini bosing. Bo'ldi. Bizning savdomiz ochiq. Biroz vaqt o'tgach, biz narxning ko'tarilganini ko'ramiz va endi biz pozitsiyamizni yopib, foydamizni qulflashimiz kerak. Buning uchun Market tugmasini bosing. Tabriklaymiz, siz foydangizni qulfladingiz. Bu videoni yakunlaydi. Agar sizda biron bir savol bo'lsa, iltimos, izoh qoldiring, men yordam berishga harakat qilaman. Hammaga xayr.